Avtomat Cobalt 24 bir hafta oldin chiqqan, bes probeg bu ham. 163 millionga bermadim, 65 oxiri deyilmoqda. Kiriz bir tomchi kirizmiz shunda beraveradi mashinani. Nomeringiz? Javob mashinani. Nomeringiz? 2014 mexanika Cobalt 98 ming yurgan. Qayerdagi mashinaga jon? Javob kirasda yo'q, bir tomchi. Top toza. Top toza mashina. Cobalt 24-yil dushanba kuni, shu dushanba kuni chiqqan ekan mashina, 172 millionga sotilgan deyapti, oq rangida avtomat Cobalt. 2013 Cobalt avtomat 188 da yurgan, gaz, metan, 4-chi pokoleniya gidravlika konsentr ABS hamma narsasi bor. Kraska uchta detalda. Kaput, krilo, bu taraf orqa eshikda. Ish yo'q, motor xadovida deyilmoqda, 92 millionga sotmabdi ekanmiz. Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va xudoshlar. Chiroqchidamiz, Chiroqchi mashina bozorida Cobalt qatori. Nechi pul bo'lyapti Cobaltlar? Nechi pulga qaraqasasdanda Cobalt olsa bo'ladi degan savollar juda ham ko'p berilyapti. Chiroyli videorolik bo'ladi, o'tkazmasdan ko'ringlar, qurilish joylashib. Kimgadir pastki Cobalt narxlari qiziq, kimgadir yili pastroq, ozroq yurgan bir chiqqaniga 5-6 yil bo'lgan, lekin trabi yengilgina, kraskalar top-toza, narxlari chiroyli, ma'qul. Chiroqchi mashina bozoridan siz so'ragan videorolik boshlaymiz biz. Laykdan chiqmasin ha. Chap tarafda layk turibdi. Yoqsa laykni bosinglar, ko'ryapsizlar, chunki mehnat qilib chiqaryapmiz. Yoqmasa dislaykni bosib, kommentariyada nima xato ketgan, qanaqa mashina narxlar qiziq, uni ham yozinglar. Biz hammasini lechning o'zim o'qib chiqib, shunga qarab keyingi haftada chiqaraveraman. Hamma mashina kim qanaqasini so'ragan bo'lsa chiqarmoqdamiz. Endi bozorda kimdir ruxsat beradi syomkaga, kimdir ruxsat bermaydi. Boricha sir ko'rsatamiz. Bitta like, kanalda mehmonlar obuna bo'lib qolasiz. Biz boshlaymiz. Nechinchi yil ekan Cobalt aka, rasmiy ma'lumot? 14-yil. Nechta yurgan ekan? Trabigasi bir kun bo'lgan. Mexanika? 2014 mexanika Cobalt 98 ming yurgan. Qayerdagi mashinaga jon? Javob kraska yo'q, bir tomchi. Top toza. Top toza mashina. Qayerda mashinasi? Chiroqchilik. Chiroqchini o'zining mashinasi. Metan 4-chi pokoleniya turibdi. Gidravlika konsentr 2000 ming pozitsiyasi. 2014 yili. Faqatgina ABS yo'q, 2 pozitsiya gidravlika konsentri bor. Metan 4-chi pokoleniya. 14.98 da yurgan. Tekshirib bemalol ko'raveradi ustasi bilan. Garantiya mashina. Tamam. 110 sanasini beraveramiz. Marhamat, Cobalt. Ochiring, ochiring, yana tushiramiz. Xo'p. Sizning holati chiroyli jihozlar, 7 ta poliklar. 98 ming kilometr yurgan ekan. Nechi pul so'rayapmiz akajon narxini? 14 yil. Nechi pul so'rayapmiz akajon narxini? 110 bo'lsa beramiz. Nechi pulga bermadingiz? 110 biz ketdi. 105 ga bermay o'tiribmiz. 105 ga bitmayapti-ya. Lekin bit kraska probek. Hozir deyapman, kras bir tomchi krasmiz shunda beraveradi mashinani. Nomeringiz? Javob mashinani. Nomeringiz, telefon raqami. Ha, telefon nomerini ayting. Yelena. Zayna, telefon nomeringizni aytavering. 91. 957 1270. 957 1270. Sarchamay, rahmat. Davom etaveramiz ruxsat berganlaridan. Cobalt. Nechinchi yil ekan? Assalomu alaykum. 13. Nechta yurgan ekan?
188000. Avtomati? 13 Cobalt 188 da yurgan. Metan 4. Hidravlika, konditsioner, ABS hamma narsasi bor. Kraskasiga nima deysiz aka? 3 detal ekan. Qayerlarda? Alishgan mi yo'qmi o'zidan yechilmagan hammasi? Kapotda xo'p, yana. U orqa eshikda u tarafda, xo'p. Bu kirloqda. Suyagi muammosi yo'q, tekshirib o'rtsin. Osletel hammasini, ha? Nech pul so'rayapsiz? 110 million. Bu korobka, motor hammasi yaxshi. 110 deb turibsiz. Nech pul bo'ldi? Bozor, uy. 92 naqd ko'rgan, ha? Undan past so'ragan bitmaydi, foydasi yo'q. Qayerda kaga mashina? Kitobda mashinasi. 13 Cobalt. Probeg nech edi? 2013 Cobalt avtomat 188 da yurgan, gaz, metan, 4-chi pokoleniya, gidravlika, konditsioner, ABS hamma narsasi bor. Kraska uchta detalda. Kapot, kirlo. U taraf orqa eshikda. Ishi yo'q, motor xadovida deyilmoqda. 92 millionga sotmayapti akamiz. Qo'shsa ketadi nomeringiz. 90lik 863 8404. Charchamang, bozoringiz bersin. Telefon qilib ko'ringlar, Cobalt so'ragan xaridorlar bo'lsa, bemalol ko'rishamiz. Cobalt narxlari juda ham qiziq, bemalol ko'rib gaplashamiz. Biz qaysi qatorda Cobaltlar bor, ko'rib gaplashamiz. Cobalt mexanik. Nechinchi yil ekan, jon? Assalomu alaykum. Yili. Probeg nechta ekan? 180 ta. Cobalt mexanika 2013-yil. 180 ming yurgan. Gidravlika, konditsioner, ABS hamma narsa bor, metan gazlari bilan. Qayerda aka jon mashina? Hammasini boshladi. O'zini boshladi. Dehqon xudo xolasa. Qanaqa motor xada o'yi? Kamchilik yo'q. 3-chi pokoleniya gaz turibdi. Kraskaga nima deysiz? Kapot ustida bo'ldi. Bu yechilmagan-a o'zida. O'ziga sepilgan ustiga. Uzletilla. Tekshirsin, ko'rsin, yechilmagan. Xo'p, nech pul narxi? 110. Nech pulga bermay kelyapsiz? 90 ga. Sotmadingiz 90 ga. Nechchi deydilar? 13. 13 yurgani? 180. 2013-yil Cobalt mexanika, 180 ming yurgan, kraska bitta kapotni uchiga 90 millionga sotmasdan bozor chiqaryapsiz. Qo'shsa ketadi endi, faqat undan past sotmaysiz. Vikup bera olamizmi? Vikupga. Chiqmaydi-ya, pul zarur. Nima kerak? Kam bo'lsa ham bo'lama, yarmini berib, yarmini bo'lib kelishing. O'sha qancha vaqtga? Xo'p, 50% naqd beradi. Bishoydir. Ha, shuni so'rayman mana Vikupda, xo'p. Iloji bor xullas. Gaplashsak bo'ladi. Nomer berib qo'ying. 91 91lik 220 220 0330 0330 charchamang, bozoringiz bersak. Cobalt 50% puli bo'lsa, qolganini 5 oygacha variant yetib ketaverar ekan. Nomerlarni olib qo'ydik. Bemalol telefon qilib gaplashaverasizlar. Assalomu alaykum. Nechinchi yil aka jon Cobalt? 14. Nechta yurgan ekan? 308. 308 ming. Qo'yib yuborsak bo'ladi-ya? Yo'q. Narxini bilaylik, qabul bo'lmasa? 110 million. 2014 308 ming yurgan. 110 million. Nech pul qilibdi, bozormi, uymi? Bozor 100 bo'ladi. Bermadingiz-a 100 millionga. Charchamang, bozoringiz bersin. 2010 300 ming yurgan. 100 millionga bitmadi deyilmoqda. Xo'p. Cobalt qator kerak bizga, Cobaltlar kerak. Sizdami aka jon bu Cobalt? Buni sizdan, ha? Nechinchi yil qo'yib yuborsak bo'ladimi? Bitta qo'yib. Narxim bilaylik bo'lmasa? Yili holati? Yili 15. 15 mexanika. 105 ming deyapti. 105 million nechta yurgandi? 184 ming. 184 ming. Charchamang, bozoringiz bersin. 105 million. Narxi. Marhamat, ko'ringlar. Rast xaridori bo'lsa. Gidravlik ekan, senga rabiyas. Qadammi nechta? Nechinchi yil aka jon bu? 150 bitta yurgan ekan. Yili necha aka jon?
Yok, malumot yok, hiç kanaka, hiç kim malumot veriş taklama yaptı. Biz kursatı uğramız, boğurca. Salam olayım, ne için ile gelin ki can? İle? 15 aka. Pravi ki? Pravi 290 bin. 2015, mekanike 290 bin yürgen. Metan 4, hidravlika konteyner abez bor. Qayerda ekan ajo mashina? Chiroqchi. Chiroqchi dehqona? Dehqonlardan. O'zi haydayotgan mashina. O'zi haydayotgan mashina. Xarajat yo'q. Xarajat yo'q. Nima deysiz kraskaga? Kraskaga ikkita pitna bor ekan. Qayerlarda? Kapot ichida yetib olgan, orqa eshikda qirilgan joyi o'sha yerda. Xo'p, kapot uchi ustitilarga nima deysiz? Yo, ustitil almashmagan ham. Kechilmagan ham, ha? Tekshiraveradi. Yili necha edi buni? 15 aka, 3-chi pozitsiya. 2015 nechta yurgan edi? 290 bin yurgan. 2015 290 bin yurgan mexanika. Suyagi butun tekshirib ko'raveradi, xarajat yo'q. Xarajat yo'q. O'zini mashinangiz. O'zim haydagan mashina. Shumkalari bilan polni marhamat. Hech bir so'rayapsiz akajon? 110 so'raymiz aka. Savdosi bor, 110 million. Qanchaga bermadingiz? Yo'q, hali jazman bo'lgan. Tanishlar uydan. Yo'q. Bugun shunaqa. 90 larga nima deysiz? Naqdga. Yo'q, 90 dan kam bo'ladi. 100 dan past bitadi. 100 dan past bitmaydi. 100 ekanda bo'lmasa o'zi mo'ljal. Viku variant bar deb nima deysiz? Naqdga kerak. Naqd pul, dokumentlar joyida, o'zingiz mashinangiz, chiroqchining o'zligi dedi-ga. Nomer berib qo'y. 90. 90lik 124 97-93 bozorlarda bersin, charchamanglar. Sardar o'zidanmi bu? Da, da, kuzatib turasiz. Ha, pastdan. Yurtdoshlar bir nima deb qo'ying, Cobalt ololmay yurganlarga. Bo'l, tamam. Bizlar Cobalt ololmay yurganlar ko'ra faqat. Charchamang. Telefon qilinglar. Shu 100 dan pastiga naqd bo'lsa bitadi, 100 bermayman deyapti, endi savdo qilsa ketadi baribir. Qamasdan olyapti. Pachkalar bormagan, bir ikkita ko'rsatsak, pachkasi. Avtomat pachka, marhamat, Cobalt. Egasi bo'lsa, egasi bo'lmagan, yo'q ekan, bo'lganda ko'rsatardik. Pachka Cobalt. Buni egasi bormi? Egasi yo'q buni. Hop, gidravlika konteyner abez. Bir bormi? Bunda ham egasi yo'q. Bo'lsa pachkasini narxini bilardik. Nech pul pachka avtomat mexanika? Shuni qiziq ko'ramiz. Cobalt. Ana, avtomat 0. Cobalt kimdan ekan aka? Egasi siz emasmi? Sizmi? Nechinchi yil aka? Necha yil yurgan? Qancha yurgan? 100 kilometr yurdi. Qachon chiqdi bu aka? Qandaydan kuni chiqdi? Dushanba kuni, ha? 24-chi yil oq 5 probik pachka Cobalt. Nechi pulga? Realni pul sanayman deb bermadi. Shuni ayting bizga. Realni 72. 172 sotmadingizmi? Sotmadim. Nechi pul endi oxiri? Oxiri endi savdoga qaraymiz-da. 100 dollar qolsa bitadi, modda olasan? Bitadi. Bitadi. Qayerdagi mashina? Qarshi shahar. Nomer? 97 lik. 383. 53380. Charchamayman, bozoringiz bersin. Xo'p, Cobalt 24-chi yil dushanba kuni, shu dushanba kuni chiqqan ekan mashina, 172 millionga sotiladi deyapti, oq rangidan avtomat Cobalt. 100 dollar qo'ysam, xudo xolasa baraka bo'ladi. Mana bu yangi rang Zeus avtomat. Bu ham avtomat. Assalomu alaykum. Nechinchi yil ekan akajon? 24. Qachon chiqdi bu? Zeus Cobalt avtomat pachka, yangi rang bu. Gidravlika konteyner abez, hamma narsa bor. Ishimi qo'ymadiz olgandan keyin shturish turibdi. Nechi pulga naqdga sotmadi, shundan gapiring. 72 ga sotdim deyapti orqadagi oq. 63 ga bermadi. 63 ga bermadingiz. Yaqinlashgan, ha?
65. Yana bir ikisi motorlar savdosi bitsa, qayerdagi mashina? Qarshi. Nomer? 97-lik. 283. 08. 08-42. Charchamang, bozoringiz bersin. Avtomat Cobalt 24, bir hafta oldin chiqqan, bez probeg bu ham. 163 millionga bermadim. 65 oxiri deyilmoqda. Zeus Cobalt'ların narxi nechi pul? Pachkasin deganlar. Marhamat, ko'rib o'tirasizlar. Bitta mexanika topishimiz kerak edi. Endi. Mexanika nechi pul? Pachka mexanika yo'qmi-kan deyman. Xo'p, topa olmadik. Yo'q. Obunachilar, layklarni maksimal bosinglar, kanalda mehmonlar obuna qilib qo'yinglar. Siz kommentariyada yozinglar, fikrlaringizni bildiringlar. Biz xizmatdan charchaymiz. Qarshi mashina, Chiroqchi mashina bozoridan Cobalt qatoridan probeglisi pachkalari hammasidan chiroyli qilib tushirdik. Rahmat, qo'llab-quvvatlab kuzatib turgan hammaga rahmat. Rahmat. Obuna bo'lib qo'yinglar, keyingi haftalarda bundan-da chiroyli videolarda ko'rishamiz.